biz undan hammangiz tushing. Bas agar mendan sizga hidoyat kelsa-yu, o'shanda kim mening hidoyatimga ergashsa, ularga xavf yo'q va ular mahzun ham bo'lmaslar dedik. Va kufr keltirgan hamda oyatlarimizni yolg'onga chiqarganlar esa o'shalar olov sohiblaridir. Ular unda mangu qoluvchilardir. Ey banu Isroil, sizga in'om etgan ne'matlarimni eslang va mening ahdimga vafo qiling. Men ham sizning ahdingizga vafo qilurman va mendangina qo'rqing. Va men sizlarga narsani tasdiqlovchi qilib nozil qilgan narsaga iymon keltiring. Unga birinchi kufr keltiruvchi bo'lmang va oyatlarimni ozgina bahoga sotmang va mengagina taqvo qiling. Va haqni botilga aralashtirmang va o'zingiz bilib turib haqni berkitmang. Namozni to'kis ado qiling, zakotni bering va ruku qiluvchilar bilan ruku qiling. Odamlarni yaxshilikka buyurib turib, o'zingizni unutasizmi? Holbuki kitobni tilovat qilyapsiz-ku, aql yuritmaysizlarmi? Sabr va namoz ila yordam so'rang. Va albatta u chin dildan qo'rquvchilardan boshqalarga juda katta ishdir. Ular Robbilariga albatta ro'baro bo'luvchi va albatta unga qaytib boruvchi ekanlariga ishonganlardir. Ey banu Isroil, sizga in'om etgan ne'matlarimni va men sizlarni olamlardan afzal qilib qo'yganimni eslang. Bir jon boshqa jondan hech narsani ado qila olmaydigan, undan shafaat qabul qilinmaydigan, undan to'lov olinmaydigan va ularga yordam berilmaydigan kundan qo'rqing.